Namaste. Assalamu alaikum. Mera naam Zarina hai. Hindi show ka agla episode fir aapke liye. Yani siz kutgan Hindi show'ning navbatdagi soni efirda. Bu galgi soundtrack boshqalardan ajralib turadi. Chunki bu soundtrackdagi qo'shiq juda ham mashhur va o'z muxlislariga ega. Xo'sh, qahramonlarimiz qay darajada ijro eta olarkan? Aytgancha, ularning kimligiga qiziqyapsizmi? Unda ketdik. Chaliye. Hindi show ka agla epizod fir aapke liye. O'zbekchasi esimdan chiqib qoldi endi. Aytgancha, ularning kimligiga qiziqyapsizmi? Va to'xtang. Va nihoyat uzoq yo'llar bosib, ishtirokchimizni administratorlar yuborgan lokatsiya bo'yicha yetib keldik. Lekin ishtirokchimiz hali bizga kelganimizdan xabarlari yo'q, albatta. Ishtirokchimiz kimligiga qiziqyapsizlarmi? Qani ketdik. Mashhurdan ko'ndirmasdan ketmayman. 7-chi etadimda. Ishtirokchimiz dal pastroqdan olsa bo'lmasmidi joyi? Hozir 7-chi etadan keyin yana tomga ham chiqishimiz kerak. Narvonda chiqamiz menimcha tomga. O'zi hayajonlanmayman. Yo'q, qatnashmayman deb hozir men urushib tashlasam, men yig'lab yuboraman. Keldingmi? Ufma ketur uyiga. Ozlar chiqyaptimi? Aa, ular aytgancha studiyada hozir ashula yozyaptilar menimcha. Jahllar chiqmayotganmikan? Kimdir kirib birinchi bilib chiqsin. Nastroyinglari qanaqa? Qaltirab ketmayman. Unaqa hayajonlanmaganman hech qachon. Shuncha serial, shuncha kliplarga chiqqan bo'lsam ham hayajonlanmaganman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Dastur aka, bezda qilmadingmi sizni? Yo'q, rahmat. Bezda qilmadinglar, charchamayapsizlar. Bezda qilsak ham kelamiz, boshqa ilojimiz yo'q. Shunaqa bostirib kelamiz bizni. Ko'pchilik bo'p. Endi jahlingiz chiqayotgan bo'lsa, yana meni urib tepib qaydab yubormang. Endi orqamdan qoruvlab keldim-da o'zim bilan. Kelinglar, xush kelibsizlar. O'tiraylikmi shu yerda? Dessert, kofe. Kofe qudrat aka. Bizani ko'rgani kelishibdi aka. Sizdan bir xola hol so'rashga keldik biz. Xush kelibsizlar. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisizlar. Siz klip olishingiz niyatingiz yo'qmi? Biz hech kimlik kelib keldi, klip olasiz deb. Boraveramiz. Tayyor ekansizlar, nima klip olaveramiz. Biz shu bostirib keldik. Bitta ko'rsatuv bor edi, agar mana bilayotgan bo'lsangiz, hech kimlarimdan. Hindi show mu? Hindi show'ga sizni ko'ndirish uchun keldik. Ofisingizga. Furqat aka. Hindi show'dan kelishibdi. Tushamizmi? Tushamizmi emas, tushaman deb ayting. Xohlasam ham, xohlamasam ham tushaman deb aytasiz. Xudo xohlasa taklif uchun rahmat. Tushamiz, nima deymiz boshqa? Tushamiz. Ko'ndi, men bittida ko'ndiraman degan, mana 5 sekundda ko'ndirdim. Yo'q, men odatim bor o'zi, hech kimga yo'q demaydi. Hammaga xo'p deyman. Hincha ashula aytganmisiz? Hincha ashula aytganman yoshligimda. Hozir ham aytib turaman bir bor. Bera olasizmi? Hattuba, deb men boshlayman. U nima, boshqasini aytib beray. Qaysini? O'zim bilganimni aytib beraman. Hattubani ham hamma biladi-yu. Agar yaxshi ayta olsangiz, Hindi show'ga olamiz. Ayta olmasangiz ham baribir Hindi show'ga chiqasiz. Mashal to nay mishal to nay magul hasi jab se dekha maine tujhko mujhko shayari aage aaj main asma ko kaise I think yo ma bilmiyorum bu ne ana şu joyga chepalama faqat Yo, lekin zo'r etasiz, ovozingiz zo'r. Bizani ham hozir tanlagan ashulamizga ko'rsatuvga chaqirganiga bo'laymi yo hazillashyapsizlar? Yo, nima yo hazillashamiz siz bilan? Chiqasiz. Xo'p, o'zi nima qilishim kerak bo'ladi bu ko'rsatuvda? Ashula etasiz, hincha ashula etasiz, keyin hincha raqs tushasiz. Xo'p. Raqs tushasizmi? Tushasiz kerak. Maktab paytimizda
o'ynamagan bo'lsa agar hali hech o'ynamaganmiz. Mana endi o'ynaysiz-da. Xudo xolisa. Katta bo'lganingizdan keyin. Qandoq chiqaradigan? Qaysi klipda endi qaysi kinoni soundtrekidan bilsam bo'ladimi? Bo'ladi, o'zingizga mos, aktyor ham o'ziga o'xshaydi aytgancha. Yo'q. Hamma narsasi mos. Biz sizni telefonga tashlab qo'yganmiz, bitta ko'rsangiz. Mana ketdi. Sizga yetib olasiz. O'xshaydi sizga aktyor. Tu hi mujhko bata de jaao main aana apne tu dil ka pata de jaao main aana endi bularni yosh mendan kattarog'i endi yoshni hisobga olmaganda yuzini tuzilishini aytaman sochlari yuzlarini tuzilishlari qiz ham sizga o'xshab ketar ekan Xo'p, partnyorim kim sizmi yo boshqa odam? Munisa Rizayeva. Munisa Rizayeva menimcha tushmasa kerak u. Nega? Munisa Rizayeva yaqinda to'y bo'ldi endi, hincha qilib yurmasa kerak endi. Xo'p, kim deb o'ylaysiz o'zingiz? Variantlar bormi sizda? Variantlar yo'q, bilmayman kim. Yo'q, men bu chiqsam bo'ladimi? Ammo chiqaman desam, yo'q, kerak emas, men bu qiz bilan ishlayotganman, bu ishlayotganmasi deb urushib ketmaysizmi? Yo'q, normal, endi urushaman. Siz ishlayotgansiz. Ko'rdim klipni, haqiqatdan bir-birimizga o'xshar ekanmiz. Akam bilan. Egizingiz topdi mana. Rahmat, topdi. Men o'zi qidirib yurdim, qatta ekanmiz. Bo'ldi, rozimisiz endi chiqishga Hindi shouga? Men chiqishga roziman, chunki o'zimni anaqamda ham sal yangilik bo'ladi. Qanaqadir. Hincha bo'ladi. Ha, hech bunaqa anaqada chiqmagandik. O'zim ham qiziqib ketyapman. Ustoz Shifu, nima deysiz siz bunga? Katta-katta davralarga chiqishdan oldin ustozdan birinchi ruxsat so'rab, biz kutmagandik bunaqa bostirib kelishingizni to'g'risi. Kutilmagan mehmonlar. Kutilmagan mehmon bo'ldi. Keyin taklif uchun rahmat, biz xudo xolisa. Masalan, o'ylandingiz-a hadishga? Yo'q, men hazillashyapsizlar deb o'ylayapman. Yo'q, hazillashamiz. Endi siz studiyaga chaqiramiz ovoz yozdirishga. Partneringizni ham o'shga chaqirsak bo'ladi. Studiyaga borib ovoz yozib, xullas kliplar ham hammasi bo'ladi, sekin-sekin. Hammasi bo'ladi. Keyin efirda berilar. Keyin efirda berilar, xato beriladi. YouTube ga ham qo'yilar. YouTube ga ham qo'yamiz. Unda hozir ovoz yozib olsak bo'lar ekan unda bemalol. Qatta shotdam. Mana shu studiyada mana. Bizga ham yaxshi bo'lardi. Ishimizni yengillashtirdik. Undachi, partneringizni ham shotga chaqirsam bo'ladimi? Bo'ladi, chaqiring shotga. Bo'ldi, sizga surpriz qilib, pom-pom qilib anu sharlarda kirib kelamiz. Partneringiz bilan. Xo'p. Bu galgi ishtirokchimiz ko'rib turganingizdek Doston Ergashev va ularning sirli partnyorlari. Ovoz yozish studiyasida hozir endi ashulani yozdiramiz. Chaqiringlar. Kim? Sirli partnyor. Siz oldin ashulingizni turing. Ko'chada shuna yurib keldi. Doston. Kim? Voy, shuni siqilmasmi siz? Mani men siqilmas deb o'ylandim. Rahmat kelganingiz uchun bizning kichkinagina studiyamizga. Biz kutmagandik, to'g'risi. Bunaqa bostirib kelasizlar. Endi o'xing. Shu gapingizni aytib. Endi yana ham kelyapman. Esimdan chiqib qoldi. Itna patan dudochko. Bu birinchisi xudo xolisa. Yana davomli bo'lsin. Hali yutsak olib borasizlar-a? Kimni juftligi zo'r bo'lsa, o'sha. Ana o'shani aytib keting. Bo'pti, o'zimdan bilib gapiraman. To'g'risi bugun studiyada navbatdagi ashulamizni o'zimiz ustimizda ishlab, ijro qilib o'tiruvdik. To'satdan bostirib kirib kelishganiga kutmagandik, to'g'risi Furqat aka bilan o'tiruvdik. Lekin xursand bo'ldik kelishganidan, shunchalik bizani Hindi show loyihasiga bizani taklif qilishib kelishgan ekan. Ketdi. Tuhiya mujhka bata de chaao main aana. Chaao main Adina dil ki tata de chaao main aana. Yana degan joy bor-u. Cho'zish kerak edi. Chaao emas, chaao. Chaao. Ha, men hincha ashula aytmagan ekanman. O'zim uchun ijro qilganman. Endi to'g'rimi, noto'g'rimi so'zlarimni o'zim bilgancha talaffuz qilib etardim. Lekin hozir mana tarjimon singlimiz kelgandan keyin ularning yordami bilan bildimki, raza qiyin ekan. Ayniqsa
harflariga har bitta harfida kelishigi ko'p ekan, boshqacha ma'noni bildirib qolar ekan. X harfiga qiynaldim, ayniqsa qattiq x, yumshoq xga. Hindistonliklarda qattiq x bo'lmas ekan, faqat yumshoq x ekan. X harfida azina qiynaldim-da, shu qiynalganim shu. Qolgan joylarda qiynalganim yo'q, naborot pozitiv kayfiyatimizni ko'tarib, zo'r hazilomiz joylari ko'p bo'ldi, menga yoqdi. Apne tu dil kapada de chau meyan. O, vardı ya. Qo'shiqlarni ichida men uchun o'zbekcha qo'shiq oson ijro qilish men uchun. Shu ruschaga, keyin hindchaga, rus aksentlariga qiynalamiz endi ko'proq. Chunki ko'proq o'zbekcha qo'shiq aytganimiz hisoblanadi. Lekin hindcha qiyin ekan. Shu yoshligimizdan eshitib kelgan qo'shiqlarimizni ijro qilaveramiz misol uchun. Mashal to nei dosti dosti uni yoshligidan endi o'rnashib qo'ygan endi. A bu hozirgi chiqqan yangilarini ijro qilishda to'g'risi 4-ta, 5-ta, 10-taga yaqin pauza qilib boshqatdan aytdik-da. To'g'ri chiqish uchun. Kujiya muzhiga patade jaumeyana. O da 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 de jaumeyana. Doston aka, Yodgora sizmi deysiz? Assalomu alaykum. Jo'mingiz, sachib olaykan, assalom. Men bilgandim Yodgoraligingizni. Nimaga yetmadingiz boya? Mana sizdan sir saqladim. Xursand bo'ldim. O'xshidilarmi? Ha? O'shani aktrisasiga o'xshidilarmi? Ha. Siz ham o'xshaysiz, bilaman. Yodgoraxon, siz ham bilganmidingiz Doston aka bilan partiya bo'lishlaringizni? To'g'risini aytsam, shu film etishganda, lekin bular bo'ladilar deb o'ylamayman, lekin ko'z oldimga kelgan, chunki bo'y baslari, ko'rinishlari o'xshab ketadi. O'xshab ketadi. To'g'ri o'ylayapsiz. O'z orzuim bor edi, hozir hincha ashil etamiz deb. Mana orzularingizni biz amalga oshiramiz. Rahmat. Yaxshi ham men bor ekanman, hindisoda meni ham maqtayin. Sizga ham gap yo'q. Mana o'zani eshitdingiz, sizniki eshitdingiz, zo'r edar ekan. Men ham yetib oldim, qudratim endi siz kirib. Lekin to'g'risini aytaman, Doston aka qiynaldilar hincha so'zlarga. Men umrimda birinchi marta hincha ashula etdim. Necha minutda yozdik soat mana shu qoldi. Necha minutda yozdik? Bunaqa 1-2 soat bo'lib ketdi. Endi so'zlari kelishiklari qanaqa ekan? Har bitta harfi noto'g'ri aytilsa boshqa ma'noga borishi mumkin ekan. O'shaning uchun iloji boricha to'g'ri aytish kerak, chunki bizning ashulamizni boshqa millat egasi boshqacha buzib aytsa biz jahlimiz chiqadi. O'shaning uchun hurmat qilgan holatda. Hozir Yodgorada ham ko'rasiz, Yodgorada ham 1-2 soat aytadi hozir. Endi hozir Yodgorani ko'ramiz. Partnyorim haqida ham fikrim yaxshi, zo'r. Kam bo'lmasin. Ovozlari yaxshi, sahnada. Keyin men bir narsani bilib qoldim, u partnyorimda menga nisbatan unda hincha anaqa ko'proq ekan. Oldindan hind madaniyatiga ko'proq qiziqqan ekan, keyin so'rab ham ko'rdim. Instagram'da podpischilari yarmidan ko'pi Hindistonliklar ekan. O'zingiz Hindistonlik emasmisiz desam, yo'q dedi. Apne to dil ka pata de jahome ana. Apne to dil ka pata de jahome ana. Yaxshi. Xullas, mana men ko'proq gitara yo'nalishida qiziqsam, ular ko'proq shu hind sohasi san'atiga ko'proq qiziqar ekanlar o'zlari. O'zlarini fikrigan so'radim. O'shaning uchun ular menga qaraganda kamroq qiynaldi. Pardon. Men sal ko'proq shu qo'shig'ida ijro qilishlarida ozgina qiynalganim hisobga olmasa ataga yaxshi bo'ldi. Menga aloqaga chiqishdi, telefon qilishdi. Bu ko'rsatuvni oldin shu 3-ta 4-ta sonlarini ko'rganman. Va yoqqan edi. Oxirgi marta ko'rganim shu xonanda Kanizanikini ko'rdim. Shu telefon qilishganda shunaqa qatnasha olasizmi deyshtdi.
Xo'p dedim. Chunki endi hind filmlari o'zimga juda ham yoqadi. Qo'shiqlarni ko'p kuylab turaman, shuning uchun xo'p dedim. Oxirida bor-u, tushirib yuborasiz, tushib ketasiz. O'sha yetini ham ushlashingiz kerak. Original bilan bitta qo'yib bersangiz ustidan. Ha, eshitdingmi? Men bitta narsaga xursand bo'ldim. Shu jo'natishganda ko'rdim, men yoqtirgan filmim va eng asosiysi raqs sahnalari yo'q ekan, shunga xursand bo'ldim. Chunki hind raqslari, plastikalari juda ham qiyin. Uni nima deydi? Professional bo'lib ijro etish kerak-da. O'zimga endi sal osonroq bo'ladi. Endi baribir harakatlar bor, ularni endi xudo xolisa qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Chaho, ya'ni sen xohlatdi bo'lsizda hozir. Siz o'zingizdan aytishingiz kerak. Chaho men. Agar klipimiz raqs bob bo'lganda nima qilgan bo'lardi? Tushib beraveradim raqsiga ham buni. Yaxshi. Biz maktab paytimizda o'ynaganmiz bunaqa. Endi unga ancha yil bo'lib ketdi. Kamerani bu yoqda turganim o'zim uchun bilaman-ku, babirlar kameradan olmayapti ko'p. Olib ko'ramiz, jilob ko'ramiz. Yaxshi ham raqsi yo'q ekan. Agar raqsi bo'lganda 3 kun emas, bir hafta olar deydi. Chahatme apne mujhko apne mujhko ketdi itna badal tujhko chahame apne mujhko soundtrackda shu o'zim yo'nalishimga yaqin bo'lgan ko'rinishlar bo'lgan aynan qo'shiqlar qahramoni shu qulaylik tomonlari menga ko'p bo'ldi studiyaga kelib qo'shig'ini aytganimda shu nolalariga ozgina hind nolalarining o'zini yo'llari bor-da endi ko'p emas ozgina endi lekin 2-3 marta aytsam o'rganar ekanman Chahat pe apne mujhko Chahat pe apne mujhko Chahat pe apne mujhko Ha bola. Chahat pe apne mujhko Yaxshi. Yana bir marta o'z uchun. Yodgorani ham mahoratiga qoyil qoldim to'g'risi. Juda ham chiroyli ijro qilib berdi ayniqsa. Ovozi hammasi bir-biriga mos tushdi. Endi juda maqtab yordim endi klipni o'zingizlar ko'rib baho berasizlar, kommentariy qoldirasizlar. Endi bar yodgoriga qaraganda menda azgina bilinib qolgan chunki biz o'zimiz ijod bilan bo'lib hech qanday san'atiga vaqt ajratmagan ekanmiz. Mana sizlar yordamingizlar bilan vaqt ajratib o'zimizni bir sinab ko'rdik. Mana shu yomon chiqmadi. O'zi hind san'atida eng yaxshi ko'rgan san'atkorim bu Amitabh Bachchan. Shuni savolni menga berishingiz rosa kutdim. Hindlardan kimni yaxshi ko'rasiz, kimni kuzatasiz deb kutdim, lekin bermadingiz. Men o'zimiz savolga ham javob beraman. Xudo xolisa Amitabh Bachchan bilan ko'rishamiz tez kunda. Aka bizni kutib boramiz xudo xolisa. Yutsak albatta. Ha, bu ko'rsatuvda kim qaysidir juftlik zo'r chiqsa, sizlarni albatta ovozingizlar bilan sizlarni anaqalar bilan biz yutsak, xudo xolisa, bular bizani xohlagan o'sha hind aktyor aktrisasi bilan ko'rishtirishar ekan. Men o'shanda aytardimki, Amitabh Bachchan bilan ko'rishardi, xudo xolisa. Ha, studiyani egasini ham albatta Furqat Mikrum Chankraburtini ham olib ketamiz. Mitrum Chakraborty mi nima deydi? Mitxun Chakraborty. Mitxun. Furqat akam ham albatta olib ketamiz ko'zmunchog'im. Modniylarga soddagina eng zo'r hitlarini mana shu studiyada yozilgan shu akamiz yozib berganlar. Klip kuni ko'rishamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hurmat bilan Amitabh Bachchanning eng yaxshi ko'rgan shogirdi Doston Ergashev. Sog' bo'linglar. Kerim ajoyibdan kesib tashladi. To'g'ri, rosa gapirdim. Endi qarab turamiz. Qarab turamiz. Yetakka, menga qarang. Yotgora.
Sabır ders kalıyor. Manya karıya doğru köntek. Köntek'e isek'e koçalım. Tezleş, tezleş. 15 dört. Aha. Sabırdan çıkıp gitti. Yes. Ve çürüyün kolunu. Çürüp, davay. Çürüyün. Kip kar var. Hadi ver, alıp taşlayın kolunu. Aha. Oy, vapros. Sağ ol. Çözülüp gitti. Ne biz gülendin? Çözülüp gitti. Vay, kızım başı yığılır. Dört göre, gittik. Rast oğlamızı koldu. Vapros, sağ ol. Nereye geldik? Yes. Yok, yapırın. Söyle, yes. Ne meydin sözü? Oylayım ben ki icraimiz sizlerge yok adı. Çetti. Oylayım ben ki icraimiz sizlerge makul keladı. Yo. Yo. Oylayım ben ki icraimiz sizlerge makul keladı. Urru. Oylayım ben ki icraimiz sizlerge makul keladı. Urru. Mana hayot mana soat ham tungi 12 bo'ldi mana. Syomka jarayoni hozir tugadi. Qiynalmadingizmi? Yo'q, amal. Charchadingiz ozgina? Charchadim. Juda ham chiroyli kadrlar bo'ldi, juda ham men kutmagan kadrlar bo'ldi. Qiziqarli bo'ldi juda ham. Qaysi anaqada qiynaldingiz ko'proq? Stadionda qiynaldingizmi? Stadionda qiynaldik, chunki optoda syomka bo'ldi. Issiqda. Mani kadrim faqat salqin joyda bo'ldi, o'shaning uchun men qiynalmadim, men hozir qiynaldim. Mani uchun eng zo'r juftlik bizani juftlik deb o'ylayman. Mening qo'l ketdi. Nachalim ustiga boshladi. Yaxshi. To'g'risi mana politegam juda ham qattiq qo'l rejissor ekanlar. Xizmatlarimizdan ham bugun bo'shab keldik. Mana bizdan xafa bo'lmaydi degan umiddamiz. Ozgina bizani qaysarligimizni ham ko'tarib, charchagan holatimizga bo'ldi ketamiz desak ham yo'q, olamiz shu kadr deb oxirigacha turib bizani injiqliklarni ko'tarib shu kadr uchun jon kuydirganlari uchun rahmat aytamiz va shu jon kuydirganimizchalik bu degan ishimiz xudo xolasa zo'r natija beradi degan umiddamiz. Ko'rib kommentariyalarda o'zingizlarni fikrlaringizni yozib qoldirasizlar. Menim trening meni nei apki. Seni boshlaydi. Meni kim juma voy. Seni boshlaydi. Mutini yoga. Ketdik. Listen. Ashu. Qo'llar. Tu ye mucho batate. Kulüp gapiryapsiz. Jumasan gapiryapman. Ha, prosta shaydo bo'lib yotdim. Shaydo. Juma u shaydo. Juda ham ko'p duet do'stlar bo'lgan menda, lekin Yodgora bilan birinchi marta bo'lyapti. Qiynalganim yo'q muhimi. Men ham Yodgorani qiynamadim degan umiddaman. Xullas, bir so'z bilan aytganda kuzatinglar, ko'ringlar, maza qilinglar. Xo'p, qaradingiz. Chaqirdingiz, qo'l ko'tar. Unday baqirmang. Yo, faqat qo'l bandi bo'ladi. Ha, mana shunday. Bo'l, bizga qaraydi. Bizga qaraydi. Yana bitta olamiz. Yo, o'ynang. Olyapmiz. Bizga qaraydi. Ha, bizga qaradingiz. Bizga qaradingiz. Chaqiring. Dodgora qizga juda ham o'xshagan. Ayniqsa sochlari, makiyaji, kiyimi, xatti-harakati, hammasi aktyorskisi, ovozi kadrlarga juda ham chiroyli tushdi. Partnyorim haqida fikrim ijobiy, yaxshi o'xshatdilar. Yaxshi rol ijro etdi. Xudo xolisa endi efirda o'zlari ko'rib, tomoshabinlar baho berishadi. Klipdagi bola bilan qizni ko'rdinglar. Qizga Yodgora ko'proq mos tushib o'xshaganmi, yigitga men ko'proq mos tushib o'xshaganmi? Shuni fikrlaringizni yozib qoldiringlar, chunki bu narsa biz uchun muhim. Chunki biz bu narsa uchun biz rosa harakat qildik. Aniq o'xshatib berishga o'tirib turganini ham harakat qilib, hamma kadrni o'xshatib berishga harakat qildik. O'zaro spor ham o'ynadik Yodgora bilan. Men ko'proq o'xshataman, yo'q, siz hech narsa bo'lmaysiz, men sizdan o'tib ketaman dedi. Endi g'olib chiqqanini kadrda ko'rib, klipda ko'rib bilamiz. Do'stlik g'alaba qozondi. Efirda ko'ramiz. Yutganga mana shu gitara sovg'a.
Siz yuttunuz. Her gitar sizi hemen aldım. Rahmat. Efir tugagandan keyin olib qo'ymasanglar bo'ldi faqat. Bu gitarani akalarga menga podarak qildi, men sizga podarak qildim. Ho'p. Uzr, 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 uzr. Gitara hech nima qilmadim. Nima deyishim kerak edi? Keling endi. Gitarani sindirib qo'ydim. Mana Yodgora bilan 3 kun syomkada bo'ldik. Yodgora ham charchadi, men ham to'g'risi hozirgina charchadim. Xudo xolasa bugun yakunladik. MTV da Hindi show loyihasida bizni chiqishimizni ko'ringlar, kuzatinglar, baho beringlar Hindi show'ga. Gap yo'q, omad, sog' bo'linglar. B flat. Tu hi mujhe ko bata de, chau me ya na. Apne tu dil ka pata de, chau me ya na. Kitna acha gaate ho tum. Madam, training meri nahi, aapki hai. Chalo gao. Tu hi मुझको बता दे चाहूं मैं या ना अपने तो दिल का बता दे चाहूं मैं या ना इतना पता तू तुझको चाहते अपने मुझको यूं तो नहीं इख्तियार फिर भी ये सोचा दिले अब जो लगा हूं मिले तुझे एकबार तू ही है मुझको बता दे चाहूं मैं या ना अपने तू दिल का बता दे चाहूं मैं या ना ऐसे कब पहले हुई ना थी हाइशे ओ किसी से भी मिले कि ना की थी कोशिशे उलझन मेरे सुलझा दे चाहूं मैं या ना अंको अंको मजा दाते Chau meyana Yodgora, yodgora, yodgora Hanımlar ve canoblar, kutub olin bu galgi Hindi show'da Güzel ve latofatli yodgora hamda kamina Doston Ergashev O'ylayman ki sizlarga ijroyimiz yoqadi MTV'da Hindi show loyihasida ko'rishguncha